Biz ochildik. Nima degan ma'noni bildiradi? Rus tilida "Мы открыты" deyiladi. Bu rus tili uchun oddiy bir odatdagi holat. Lekin buni ko'r-ko'rona o'zbek tiliga o'girganimizda butunlay g'alati, tushunarsiz so'z bo'lib qoladi. Biz yangi savdo markazi tashkil etdik. Marhamat desa, unda butunlay boshqacha jozibador ma'no bo'ladi. Keyingi paytlarda shunaqangi bir tushunchalar paydo bo'lyapti. Har xil. Masalan, ustozjonlar. Ustozjonlar degani bu sun'iy narsa. Bu o'zbek tiliga umuman to'g'ri kelmaydi. Ustozlar deng. Yoki hurmatli o'qirmanlar deb qo'shadi. O'qirmanlar. O'qish shaydolari desa boshqa gap bo'lar edi. O'qirmanlar. O'sha larini olib tashlang, ma'no chiqarmikin. O'qirman. O'qiyman degan ma'no bo'lib qolyapti. Shuning uchun bunday so'zlar, so'z birikmalarini ishlatmaslik kerak. Yana ko'p ishlatiladiganlardan bittasi bosh oyoq sarpo qilindi deydi. Buni asl o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, bosh oyoq qilindi bo'lib qolyapti. Sarpo, sar bosh degani, po oyoq degani. Bosh oyoq sarpo. Sarpo degani bu kiyim-kechak degan ma'noni bildirmaydi. Bosh oyoq kiyim-kechak qilindi desangiz, ana uni qabul qilishimiz mumkin. Shuning uchun tildagi g'aliz jumlalar, gaplar, so'zlarni ishlatmaslik kerak. Tilshunos olimlarimiz ham negadir jim bo'lib qolishdi. Shunaqangi narsalarni ular to'g'rilab berishlari kerak edi. Mana shunaqa. Shuning uchun tilimizni boy, badavlat bo'lishi uchun xizmat qilaylik.